Biz bugünkü mana Registon o'quv markazi bilan tuzgan memorandumimizning asosiy mazmun mohiyati bu bizi Toshkent to'qimachilik yengil sanoat institutidagi faoliyat yuritayotgan professor o'qituvchilarimizni til bilish darajasini oshirish. Buni asosli bizi normativ hujjatimiz bu 312 vazir mahkamasini qaroriga asosan professor o'qituvchilarni bilim darajasini oshirish, mutaxassislik kafedralarida 2023 yilgacha kamida 50%dan kam bo'lmagan professor tarkibidagi professor o'qituvchilarni til bilish darajasi, ya'ni xalqaro sertifikatga ega bo'lishligi haqida topshiriq berilgan. Biz mana hozirgi o'quv markazi Registon o'quv markazi bilan hamkorlikda biz professor o'qituvchilarimiz qolaversa talabalarimizni til bilish darajasini oshirish maqsadida unga asosan chin yetim, yetim, nogiron, ijtimoiy himoyaga muhtoj talabalarni bepul tarzda o'qitishga kelishib oldik. Mana o'ylaymanki, bu o'quv markazi bilan birgalikda biz ham professor o'qituvchilarimiz, qolaversa talabalarimizni bilim darajasi, ya'ni bilim darajasi deganda til nuqtai nazaridan til bilish darajasini ko'taramiz, yuqoriga ko'taramiz degan umiddamiz va qolaversa yana shuni aytmoqchilikni ta'kidlamoqchi edimki, bizi professor o'qituvchilarimiz keyinchalik o'zlarini fanlarini o'qitish jarayonida imini xalqaro reytingga kirish bo'yicha fanlarini xorijiy tillarda o'qitadi degan umiddamiz. Bunga biz mana hozir shart-sharoit va muhit yaratib beryapmiz. Bizi hamkorligimiz bardavom bo'ladi degan umiddaman.